Haydarli aka. To'y. To'y boshlab qo'ydim, uylanyapman, o'tarsiz a? Gap yo'q, o'tamiz xudo xolasa. Bizga nima xizmat? Yo'q, sizga xizmat yo'q, borsangiz bo'ldi. Unday deyman. Nima xizmat ukajon? Любой narsaga ko'taraman. Yo'q, Haydarli aka, borsangiz bo'ldi, xizmat yo'q. Ayt, biron bir xizmat aytda, endi quruq bormaymiz-ku. Endi shu Haydarli aka shu zaksga moshin gaplashib bersangiz bo'ldi. Qancha gelik? $100 gelik. Nechta moshin kerak bular? 4 ta gelik shu oldiga bitta 222 da. Qancha bo'ladi u? $600 bo'ladi. Boshqa yana nima xizmat? Bu xizmat bo'lmaydi. Boshqasini aytgan uka qilib beraman. Haydarli aka bo'lmasa shu tandirda gaplashib bering dasturxonga. Necha kilo? 60 kilo. Qancha kilosi? 300 ming bo'ladi. 300 ming ko'paytiramiz 60. Yur ketdik, boshqa xizmat ayt. Unda artist Shahzod Murodov ko'tarib bering, modaram aytib bersin. Qanchasan uka? Sizga $1000 qilib beramiz, shef. Oxirigacha o'tkazib beramiz, xudo xolasa. Nalogi ham ichida, ha? Ha, ichida qilib beramiz. Boshqa narsa ayt uka. Narsani ko'taray, odamni ko'tarmay ukajon. Boshqa xizmat ayt. Haydarli aka bo'lmasa shu abida suvlardan stolimga qo'yib bering. Buni boplabsan lekin, buni ta'mi zo'rda abidani suvlarini. Ha, zo'r. Mazasi ham zo'r, ha? Mazachasi ham zo'r. Birga bir olgan mevani ta'mini. Bo'ldi, nechtadan qo'ysan stolga? Stolga 8 tadan qo'yaman-da. 8 tadan. Nechta stoling bor obshi? 30 ta. Boshqa xizmat ayt uka, bu juda aniq bo'lyapti. Haydarli aka, men sizga o'shancha aytdim boshida. Kerak emas hech narsa. O'zingiz borsangiz bo'ldi dedim-ku, aka. Shunday qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Shunday qilaylik uka.